ulug'larimizchi o'zini qizini quchoqlab o'pishdan qaytaradi. Qizini quchoqlaganda issiqlik sezsa onasi harom bo'lib qoladi. Qaynota keliniga qo'lini tekkizsa kelini abadiy eriga halol bo'ladi, harom bo'ladi. Ulug'larimizchi o'zini qizini quchoqlab o'pishdan qaytaradi. Qizini quchoqlaganda issiqlik sezsa onasi harom bo'lib qoladi. O'zini qiziga odam shunaqa qiladimi? Shunaqa ekan deydi, nima qilasiz? Shunday nozik narsa bor. Men qiynalib gapirayapman buni, lekin iloji yo'q, gapirmasak bo'lmaydi. Oxiri portlab chiqib ketib qolar ekan bu narsa. Alloh taolo amal nasib qilsin.